Sharafat o'zini sevishda oxirgi nuqtasi mana shu ayolda to'xtagan bo'lsa kerak. Psixologlarimiz o'zingni o'zing sev deydi. O'zini sevishdan haddan oshiq sevib yurmayapmizmikan o'zimizda? Tavba, bizlar hali o'zimiz sevishni o'rganolmay yotgan holda manoni ko'rib borki, dumalab tushdim. Bitta cho'milishda shuncha narsa avara qilish shartmi? Yo'q, buyog'ing chep tog'rading, indamay ketib borib yotaver, to'g'rimi? Ya tavba qildim. Undan ham battar borku, mana kiyimlarni kiyib, endi bular qorni och qoladi. Cho'milib bo'lgandan keyin ishini bitirib, endi borib ovqat po'qat yeb, somsa pomsadan jeymi, qozi qartadan jeydimi deb o'ylasa, mana kiyimlarni kiyib, shuncha tashvish tiqib, shuncha avara bo'lib, xuddi mana sumkani birov ko'chada ko'ryapti, bir maqtanchni taqayapti desam, ikkinchi etajga uxlashga chiqyapti. Ya tavba. Ey, bu videoni video ko'rib, ana shu narsani qilamiz deb eriga janjal qilayotgan ayollarimiz ko'rmasin nima bo'lsa ham. Shuni deb o'zi nechta ayol ajrashib ketdi-da, to'g'rimi? Endi buni ko'rib, hana bechora eri ter to'kib ishlab kelgandan keyin, ovqat yegandan keyin, tur, ustingni kiy deb janjal qilib, oqshom bilan ustingni kiymading deb tebalashib ajrashib ketib, yana sharmanda bo'lib yurmasin deymanda endi, Sharafat, to'g'rimi? Ey Sharafat, uchta bolani tuqqandan keyin bizda ayollarimiz bolalarni bahona qilib, joyini anderni qilib oladi, yerim joqmay qoladi. Bularga yerim joqaver ekanda, tavba. Shuncha sharoit qilib bergandan keyin men mana yer joqaver ekanda, ha. Bitta спальня ga yotish uchun yerinmay kiyinganga besh ketdim. Bitta betimga krem surtishga yerinaman, pijama kiymay kiyimimda uxlab qolaman, tavba.